Dadasi tuzumsiz. Yaxshi. Dorilaringizni ichib olasizmi? Hozir ichaman. Seni yomoncha qiynab qo'ydimmi? Yo'q. Aytgancha men ish gaplashgandim. Agar ruxsat bersangiz ishlamoqchi edim. Qanaqa ish? Bir dugonam bitta firmaga ishga kirgandi. Yonida bo'sh ish bor ekan. O'shanga meni ham chaqiruvdi. Surishtirsam yaxshi ish ekan. Qiyin joy yo'q. Faqat kompyuterda o'tirish kerak ekan. Shunga nima deysiz? Yo'q. Ishlashingga qarshiman. Dadasi. Bilaman, men ishlashimga qarshisiz. Lekin hozir vaziyat boshqacha-ku. Doktor gaplarini o'zingiz eshitdingiz. Sizga hozir umuman ishlash mumkin emas. Ayniqsa og'ir mehnat mumkin emas. Hatto mashina ham haydamasin dedi-ku. Shuning uchun hozir vaqtincha men ishlab turaman. Siz sog'ayganingizdan keyin yana o'zingiz ishlayverasiz. Men yana uyda o'tiraman. Agar siz ishlamasangiz, men ishlamasam, qozonga suv solib o'tirmaymiz-ku. Ishi ham unaqa og'ir emas ekan. Ertalab 9dan 6 gacha bo'ladi. Ishga kirsam, men uyda bolalarga qarab o'tirishni o'zimga ep ko'rmayman. Bolalarni bog'chaga beramiz. Xavotirmang. Hammasiga o'zim ulguraman. Kelib ovqatlarni ham pishirib qo'yaman. Bu vaqtinchalik-ku, dadasi. Siz yaxshilab davolanib oling. Hammasingizga tushib ketadi. Bilaman, hozir sizga yoqmayapti, lekin shunaqa qilishga majburmiz. Ro'zg'orimizni qarang. Bunaqa ish bo'lmaydi. Ertaga gaz bilan svetni o'chirib qo'ysa nima qilamiz? Kommunal qarzlarimiz ham ko'payib ketgan. Shuning uchun men ishlashim kerak. Bu narsani to'g'ri tushuning, dadasi. Dorizni ichib olasizmi? Yo'q, keyin ichaman. Sen bo'pti, ishingni qilib yur. Xo'p. Xo'sh, ukam. Eshitaman. Xizmat. Shu. Sizning yoningizga bir iltimos bilan kelgandim. Yaxshi, eshitaman. Ozgina pul kerak bo'lib qoluvdi. Shunga yordam berib yuborsangiz degandim. Mayli. Ozgina deganing qancha? Shu 30 mingmi, 35 mingmi? Shu atrofida. Bo'ldi. Qancha desang shuncha beraveramiz. Kerak bo'lsa 1 milliongacha beramiz. Faqat shunga yarasha yetarli zalogim bormi? Zalog? To'g'ri, Anvar? To'ppa-to'g'ri. Equinox mashinam bor. Yangi. Narxi 35 ming turadi. Mashinani kaladi. Mashina eshigini tagida turibdi. Ukam. Bu bozorda 35 ming turadi. Zalogga qo'yilayotganda mashina narxida 60% ga beriladi. Bu mashinanga 20 ming beramiz. 20 ming? Aka, 20 ming sal kam emasmi? Ozgina qo'shib beringlar. Ey ukam. Bor shu. Xohlasang, ana borib boshqa joydan ol. Bizda shunaqa. 20 ming sal kamlik qilyatuvdi. Kam. Anvar akaning gapini eshitding. Xohlasang, ol. Undan tashqari bu puldan foizlari bor. Bilasanmi?
bir oy ichida mashinani olib ketishing kerak. Agar 2 oyda olib ketmasang, mashinang bizga o'tib ketadi. Shunga rozimisan? Katta bo'lib ketarkanda. 2 oyda olib qo'ysanglar. Sal ko'p emasmi? Men qara. Biz seni oldinga kelganimiz yo'q. Sen yonimizga kelding, yordam so'ra. Xolasang shartimiz shu. Bo'lmasa mana mashinani kalitini olginda borib ishini qil. Bizni ham boshimizni qotirma. Bo'pti. 20 ming roziman. Bering. Bu boshqa gap. Anvar, tilxat yozdirib ol. Xo'p bo'ladi. Marhamat. Yozing. Pasporting yoningdami? Ha? Yoz. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Rahmat. Ha, ulayam. Ancha yaxshi, xudo xolasa kelib qolishadi. Qarang. Men Odinaga aytuvdim. Hozircha maktabga bormay turgan deb. Shunga sizga ham shuni aytib deb telefon qiluvdim. Ha. Iloji bo'lsa shu maktabga bormay tursin 3-4 kun. O'zim aytaman qachon borishini. Tinchlik, tinchlik. Ha, o'zini bir ma'lum sabablari bor. Ha, endi sizga hamma gapni ham aytormayman-ku, to'g'rimi? Mamnaqa edi deb. Xullas, kerakligi uchun aytayapman. Shuning uchun hozir bormay tursin. Voy, nimaga darsdan qoladi, qop ketmaydi. Men o'zim gaplashaman o'qituvchisi bilan. Kerak bo'lsa direktorga ham o'qituvchisiga ham aytaman. Sizlar jo'natmasanglar bo'ldi. Hech qanaqa muammo yo'q. Qolganini o'zim hal qilaman. Iltimos, bu masalada boshqa gaplashmaymiz. Meni to'g'ri tushunganingiz uchun rahmat. Xo'p, o'zingizlar ham kelinglar. Ha, rahmat. Achot so'raydi o'zicha. Aytganini qil. Ha, qizim. Yaxshimisan? Rahmat, dada. Yaxshi keldingmi? Yaxshi. Ha, xush kelibsan, qizim. Yaxshi o'tiribsizlar? Oyim, nima bavora bo'lyapsiz? Yo'q, nimaga? Choy damladim. Ichamiz. Yaxshimisan? Tuzukmisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Og'ir bo'lmay yuribsanmi? Yuraman. Mana, dadasi. Rahmat. Ol, nonga qara, qizim. Ol. Ol. Kecha ering bilan gaplashuvdim. Bu doktorlarni aytganini qilmayotganmishsan. Nimaga? Hamma aytganlarini qilyapman. Dorilarni vaqtida ichyapman. Qaysi aytganlarini qilmabman? Dadang uni nazarda tutib aytayotganlari yo'q, qizim. Xomlang yaxshi rivojlanmabdi. Agar shu yo'sinda davom etsa, bolang nogiron tug'ilarkan. Shuning uchun uni oldini olish kerak, qizim. Sen bu narsaga oddiy qarama. Judayam jiddiy ish, bolam. Tushunarli. Hamma gapni oq qizim yetamizmi aytibdilar-da sizlarga. Yetkazibdilar-da. Men bir qarorga kelib bo'ldim. Qarorimni o'zgartirmayman. Men gapimni gapirdim. Men bolamni oldirmayman.
Nima bo'lsa ham tug'aman. Ey, nimalar deyapsan? Qanaqa qaror? Sen kim bo'lsang-ki qaror chiqaradigan? A? Dada, men ham yosh bo'lamasman endi. Kap-katta bo'lib qoldim. O'zimni hayotim o'zimga qo'yib beringlar. Qattan sen katta bo'lib qolding, a? Hali biz turibmiz qaror qabul qiladigan. Sen kim bo'lsang qaror qabul qiladigan? Biz o'lganimizdan keyin qaror qabul qilasan, bildingmi? Tushundingmi? Bu edi. Meni aytganim bo'ladi. O'zimmi hayotimmish. Sen nimani bilasan hali? Hayotni ko'rib qo'yibsanmi? Biz senga nimani ilinayotgan bo'lsak, yaxshilikka ilinyapmiz. Nogiron bolani katta qilish oson deb o'ylayapsanmi? Ha? Ana, nogironlar uyiga bor. Qanchadan qancha bolalar qiynalib yotibdi. O'z ko'zing bilan ko'r. Ertaga shu bolani katta qila olmasdan o'sha yerga borib tashlaysanmi? Yana bitta nogiron bola jamiyatimizda ko'payadimi? Shu to'g'risida o'yladingmi? Qizim, u bolalar qanchalik qiynalayotganini bilasanmi? Qanaqa azobda yashayotganini bilasanmi? Ulardan 10 barobar ota-onasi qiynalyapti, azob chekyapti. Nima qilay dada, bolam-ku meni. Bolam, bolam deysan. Sen-chi? Sen bizni bolamiz emasmisan? Sen qiynalsang, azoblansang, kuysang, yonsang, biz nima qilamiz, qizim? Axir biz ham kuyib ketmaymizmi, qizim? Sen hali tug'ilmagan, jon kirmagan bolaga shunday deyapsan. Sen bizni jigar go'shamizsan-ku, axir bolam. Sen qiynalsang, biz ham qiynalamiz. Xullas, gap shu. Meni aytganim bo'ladi. Bolani oldirib tashlaysan. Alo, amma, kelyapsizlarmi? Ha, men kelib sizlarni kutib turibman. Xo'p. Ha, Oybek, qalaysan? Yaxshimisan? Amma, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz, Oybek? Abdulaziz, yaxshimisan? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Tuzumisan? Ha, Oybek, bizning ishimiz nima bo'ldi? O'xshadimi? Ha, o'xshadi. Menga qara, sendan necha pul oluvdim? Bitta pochka. Bitta pochkami? Ha. Mana bu yerda bitta pochka. Sanab olishing mumkin. Sizga ishonaman, Oybek. Menga birovning haqqi kerak emas. Birovni bir sim puliga xiyonat qilmayman. Yo, bilaman, bilaman. Nexia 3 o'xshamadimi? Yo, Nexia 3. O'zing sabr qilmading? Yo, endi mana. Qayerdan xolasang, o'sha yerdan o'rgan. Bo'ldimi, amma? Siz bilan oramizda hech qanaqagina qudrat qolmadimi? Bo'lsa ayting. Yo, yo. Hech qanaqa muammo yo'q. Oybek-a, o'sha payt mashinalar zo'rroq edi. Hozir Sparkla ham oshib ketibdi. Hozir bu pulga Sparkka ham ololmayman qaytarib. Endi nima qilaman? Men nima qilishim kerak? Pul qo'shib beraymi ustiga? Nech pul bersam jim bo'lasan? Yo'q, unaqa demadim. Yo'q, Oybek, qizishma. Hech narsa kerak emas. Bizga birovni bir sim puli kerak emas. Menga qara o'g'lim, o'zim olib beraman senga. Nexia 3 ham, boshqa mashinani ham. Yur ketdik. Oldimga tush. Xo'p. Uydagilarga salom ayt. Uydagilaringizga salom aytmish.
Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dilafruz, yaxshimisan? Sog'ling yaxshimi? Rahmat, yaxshiman. Qayerdasan? Nimalar qilyapsan? Ishda edim. Ha, tushunarli. İşte kechgacha qolib ketmaysanmi? Yo'q, ishda kechgacha qolib ketmayman. Unda ishdan chiqishingda o'zim seni olib ketaman. Bo'ladimi? Yo'q, Botir aka. O'zingizni ovora qilmang. Dilafruz, ko'rishib gaplashib olaylik. Qachongacha bunaqa yuramiz? Bo'lar endi. Bo'ldi endi, arazlashdik. Menimcha yarashadigan payt ham keldi. Botir aka, o'zi sizga imkon berib, sal shoshib qo'ydimmi deb o'ylayapman. Ikkalamiz ham shu shoshib, pishib ish qilib qo'ydik menimcha. Bu nikoh shoshib qaror chiqaradigan ish emas edi. Yo'q, unaqa dema. Xo'sh, gaplashib olaylik. Men hozir juda ham afsusdaman. Ichimdan nimalar o'tyapti, hatto bilmaysiz ham. Ikkita er ko'rgan degan nom orttirganim qoldi. Dilafruz, unaqa dema. Men seni yaxshi ko'raman. Endi o'sha kuni jahl ustida shunaqa bo'lib qoldi. Seni xafa qilganimni bilaman. Aybim bo'lishga tayyorman. Botir aka, qo'ying bunaqa gaplarni. To'g'risi, menga qancha qattiq gapirsangiz ko'tarib ketaveraman. Lekin bolamga qattiq gapirishingizni hazm qilolmayapman. U meni jigarimi bir bo'lagi. Shuning uchun hozir siz bilan ko'rishmaganimiz ma'qul. Dilafruz, ko'rishganimiz bilan hech narsa o'zgarmaydi. Meni juda ham ko'nglimni qattiq og'ritdingiz. Shuning uchun menga ozgina vaqt bering. Sal o'ylab olishim kerak. Dilafruz, meni eshit. Bir marta ko'rishib gaplashib olaylik. Uzr, hozir ish qilyotdim. Keyin gaplashamiz. Xo'p, yana qo'ng'iroq qilaman. Xudoyim, o'zing to'g'ri yo'lni ko'rsat. Shu insonga imkon berib, shoshqalolik qildimmi? Yoki uni shirin so'zlariga uchib qoldimmi? Shoshib chiqarilgan qaror oxiri shunaqa bo'lishini bilarding-ku, Dilafruz. Yaxshimisiz, aka? Tinchmisiz? Rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Telefonda siz bilan gaplashdim. Aha. Mash mashinami? Shu mashina sotiladi. Ko'rsa bo'ladimi buni? Bemalol. Yili nechi buni? 17. Nechi? 17. Xo'p. Qancha probeg yurgan? 120 ming. Lekin mashinani yuvmaganman, shundoq haydab olib keldi. Mana bu tazgini pitnosi bor ekanmi? Nima bo'rilganmi? Ha, endi mayda shuda chaqalari bor. Ya, mana bu rangi ham bilinmayapti-da. Eshigi yemaganmi? Kraska tegmaganmi bu eshigiga? Yo, yo, toza, toza mashina. Balonlari ham ancha urinib qopti, aka. Men bu mashinaga qaramay shundoqligi chop kelyapman, do'stim. Xo'p. Nech pul so'rayapsiz bunga? To'g'risi o'zi 100 mingga olganman. Endi aka, hozir bularning narxi tushib ketgan, ancha. Bilasiz, Inamarka test tashlab yuboradi. Endi bilmadim nima test tashlashini-yu. Menga juda ham pul zarur.
Shun sotyapman. Bo'lmasa o'zim mazza qilib yurgan mashinam sotish niyatim yo'q edi. Aka, bo'ladiganini aytingmi? Mayli. Ko'rmasdan olaman shunda mashinangizni. Xo'p. 60 beraman. 60? Ha, yaxshi narx aytibman lekin. O'lgan odam ustidan tepgan qilyapsiz-ku, do'stim. Endi aka, bularning narxi hozir tushib ketgan bozorda. Men ham issiqda qo'p qo'yaman tiki. Har doim ham sotiladigan mashina emas bu. Undan ko'ra 10 ta jentro olib, sotib aylantirganim yaxshiroq-da. Ha, pulni zanit qilib qo'yadi bu. Hamma ham 900 ga olaman deb tushurmaydi bozorga. Men sizga aytmayotgandim. Bolam kasal, baraka topkur. Menga juda ham pul zarur. O'shaning uchun sotyapman, savobi sizga ham tegsin. Mayli aka. Pul zarur bo'lsa, yana 1000 qo'shdim. Mayli, savob bo'lsin, lekin biz ham tirichilikdamiz. Men ham bunga 3-4 so'm rasxod qilib, tirichiligiga qarab o'tiraman, aka, sotilishini poylab. 60 mingga berdim nima, 61 mingga berdim nima? Xullas to'g'ri kelmaydi unaqa narxga, do'stim. Aka, sizga realni narx aytingmi? Mayli, ayting. Ayting. Mayli, 65 beraman, aka. Undan ortiq o'zi bo'lmaydi. Bo'ladimi, aka? Barakami? 5 olamizmi? Puli naqd lekin. 65 baraka qiling. Rozimisiz? Mayli. Notariusga hayding, o'sha yerda sanima pulini. Qayerdagi notariusga? Mana, bir ostanovka pastda notarius. Yaxshi. Ha, Sabina, nima qilyotding? Ha, kiyimlarini taxlab qo'yatdim, quribdi. Ha, unda yaxshi. Meni ham kiyimlarimni taxlab bersang, sumkaga joylab qo'ysang, ertaga 1-2 kunga ketishimiz kerak. Qayerga ketasiz? Shu, safarim bor. O'shanga kiyimlarimni joylab qo'ygan deyatdim. Iye. Qanaqa safar yana? Qanaqa? Shu bolalar bilan ish yuzasidan. Qayerga borasizlar? Hozir o'ylayapmiz shuni, yo Qozog'istonga yo Qirg'izistonga ketamiz. Hali aniq emas. Unda men ham boraman. Jinnimisan? Aytib turibman u bolalar bilan deb. Nima qipti? Siz borsiz-ku? Voy. Qo'y, hazillashmagin. Ha, nuqul o'zingiz borar ekansiz, menchi men qachon boraman? Meni ham o'ylaysizmi o'zi? Faqat o'zingiz yuraverasiz, aylanib, hamma joylarda. Men ham boring. Mana shu 4 ta devorni orasida o'tiraveramanmi men? Voy, yana boshlayapsan-a. Xo'p, o'zimni ham rejam bor. Yaqinda mana mashishim o'xshasa, Dubayga mi, Turkiyaga mi chiqib kelamiz birga. Aylanib, shopping qilib, mazza qilib kelamiz. Tavba, Turkiya yo'da tursin. Chorvoga olib chiqib kela olmayapsiz-ku? Oldin chorvoga olib chiqing. Hech bo'lmasa bochkaga chiqib, mastava ichib kelardik. To'r suvda rosa zerikib ketdim. Qarang, hamma ko'chada yuribdi. Chetelma-chetel yuradi o'rtoqlarim. Tog'da chilaga chiqishadi, chetellarga borishadi. Charchab ketdim, bizga ham boraylik. Rosa qiynalib ketibsiz-da, ha? Rostdan qiynalib zerikib ketdim. Charchadim. Ay, to'ydan oldin olib chiqaman deb va'da bergandingiz. Endi esa shu 4 ta devor orasida qamalib o'tiraveraman. O'zingiz borasiz, kelasiz. Xo'p. Kiyimlaringizni joylamayman sumkaga. Bormaysiz. Bo'ladigan gapni gapirgan. Men hazirlashmayapman. Kiyimlarimni joylab qo'y. Mana shu ishim o'xshasin, olib chiqaman. Aylanib kelamiz deyapman-u. Ana u xalqaro pasportingni ham tayyorlatib qo'ymoqchi edim o'zi. O'zim ham o'ylab yuribman. Surpriz qilmoqchi edim senga. Doktor ham aytdi-ku, havo almashtirib turinglar dedi. Siz nuqul o'zingiz havo almashtirasiz. Zato xotin almashtirmayapman-u. Voy. Xo'p, chiqamiz. Tayyorlab qo'ygan kiyimlarimni men borib kelay. Xo'p, bo'ladi. Ah,
Ha, uyga kelib oldim. Yaxshiman, Xudoga shukr. Xo'sh, ishxona joyidami? Ha, Xudo xolasa. Bir-ikki kunda men ham chiqib qolaman. Ha, ha. Men qara. Agarcha zaril jiddiy bir narsa bo'lsa, xabar berasan, xo'pmi? Assalomu alaykum dedi. Yaxshimisiz? Ha. Bo'pti. Xo'p. Mayli, keyin qo'ng'iroqlashamiz. Tuzumisiz dedi? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Hovliga chiqib qopsiz. Shamollab qolmay yana. Ichkarida dimiqib ketdim. Bir pas ochiq havoda nafas olay deb chiqdim. O'zingiz ishlaringiz qanaqa? Yaxshi, rahmat. Bo'layaptimi? Ha, bo'layapti. Abir ish boshlayman deding, qachon? Yangilikni ko'ramiz. Biz ham bir hosilini yeylik. Bo'ldi dedi, ozgina qoldi. Shuni harakatida yuraman. Hozir Qirg'izistonga, Bishkekka borib kelishim kerak. Bishkekda pishirib qo'ygan ekam. Yo, og'aynalarim bilan. Ozgina shu ishimga bog'liq masalalarni hal qilib kelishim kerak. Ey, shu yerda shuncha ish turganda chetda nima bor? O'zing bilasan, doktor hali menga ishga chiqishga ruxsat bergani yo'q. Seni bilaman-ku. 3-4 kun deb bir hafta yo'q bo'lib ketasan. Bu yerdagi ishlarni kim qiladi? Yo, men shu kasal holimda borib ishlashim kerakmi? Yo'q, ey dada. Ko'p kemas. Uzog'i 4 kunga. Qachon ketmoqchisan? Bugun kechqurun. Ko'rdingmi? Sen oldin hamma ishni pishitib qo'yasan-da, tayyor qilib keyin ruxsat so'raysan. Sal oldinroq maslahatlashsang bo'lasanmi? Shtorkim shtorkini yig'ishtirganda bugun borib ertaga kechqurun qayt. U bu yerda shuncha ish turibdi. Kim qiladi bu ishlarni? Xo'p dedi. Kiyimlarimni yig'ishtirib olay bo'lmasa. Yaqqa borib ham bir narsani boshlab kelmasa bo'ldi bu bola. Aziz aka. Iye. Shohruh. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumisiz? Ishlaring qalay? Yaxshi. Sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshi. Yur, uyga kir, choy poy ichamiz. Yo'q aka, shoshib turdim. Tinchlikmi? Jo, tinchlik emas aka. Endi nima bo'ldi? Haligi oyimdan ozgina mazalari yo'q edi. Oyinga nima qildi? Shu yuraklarda ozgina muammo bor ekan. O'shani doktorlar operatsiya qilib, stent qo'yish kerak deyapti hozir. O'shanga ozgina pul yetmayapti. O'zim ham yig'ib qo'yganim bor. Yetmayapti. Pul so'rab keluvdim, aka. Agar imkoningiz bo'lsa, qarz berib turing, aka. Onamni operatsiya qildirib oling. Xudo xohlasa, ishlarim to'g'rilansa, darrov qaytarib olib kelaman. Tushundim, tushundim. Yomon bo'pti-yu. Qancha kerak o'zi? Shu hozir 2000 yetmayapti, aka. Ukam, ja 2000 masu bir 1000 chiqib qoladi. Meni ham pulim oborotda-da. Ha, to'g'risi. Onaxon uchun topamiz. Hozir men qarab chiqay. Mayli, aka. Bo'ladimi? Boringizga shukr. Hozir chiqaman. Mayli. Xo'p. Mana ukam, ming. Ishing bitsin. Alloh shifo bersin onangga. Mayli,
Rahmat aka. Pulim kelishi bilan qaytaraman. Bo'ldi Shahruh, gap yo'q. Buni qarz deb berganim yo'q ukam. Bu chin ko'ngildan onaxon uchun. Agar puling ortsa, ko'payib ketsa, o'shanda qaytararsan. Bermasang ham roziman. Tushundingmi? Asosiysi onaxon tuzalib ketsin. Alloh shifo bersin. Rahmat aka. Sizdagi yaxshi insonlar ko'paysin ilohim. Sog' bo'l ukam. Omon bo'ling. Bexijolat. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat. Bo'pti ukam, sog' bo'l. Mayli. Tale, yaxshi kelvoldinglarmi? Ha, rahmat. Nimaga bu hali ham aravada o'tiribdi? Doktor aytdi, hozircha aravada o'tirib tursin deb. Oyog'i sal o'ziga kelsin, keyin yurib ketadi. Qo'lingni ishlatib ko'r. Mana ko'ryapsizmi, ishlatyapti. Ko'z tegmasin, hammasi yaxshi bo'ladi hali. Ha, unda yaxshi. Taksi anita turibdi. Voy, nimaga taksida? Mashina qani? Keyin tushuntirib beraman. Tinchlikmi ish qilib? Jamadonlaringni olib chiqib taksiga joylab qo'ydim. Mashinani sotdingizmi? Aytyapman-ku senga, uyga borganda gaplashamiz. O'g'lim, sen yaxshimisan? Rahmat, yaxshiman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Eng asosiysi o'g'limiz tuzaldi-ku. Voy meni polvonlarim. Dada, parkka boring. Qachon boring, bolalarim? Bugun boring. Zerikib ketdik. Aka parkka ham boring. Cho'milamiz. Cho'milimiz kelyapti. Asollarim o'zim. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Olib boraman. Zooparkka boraman, akvaparkka boraman. Hamma parkka boraman. Bo'ladimi? Bo'ladi. O'zim asal bolalarim meni. Bolalar. Shu yaqinda chet elga, Dubaylarga ham boraman. Xo'pmi? Yo'q, rostdanmi? Asallarim. Mana keldik. Oy, qayerga keldik dadasi? Shu endi bizani yangi uyimiz onasi. Tushunmadim. Nima uyni sotdingizmi? Senga aytdim-u, hammasini bafurja gaplashamiz. Qani, uyga kiraylik. Hozir men bolani olib chiqib qo'yay, keyin jamadonlarni olaman. Sekin. Ishini yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Dorisini ichirdingmi? Ichirdim, yotqizib chiqdim. Sen ham unda narsalaringni joylashtirib, kiyimingni almashtirib ol. Xonani ko'rsataman. Oldin siz bilan gaplashib olay. Hozir ko'nglimga boshqa hech narsa sig'mayapti.
shuncha narsani nima qildingiz? Uy joyimiz qani? Mashinamiz qani? Sotdim. Pul kerak edi. Pul kerakmidi? Qo'limizda ketayotganimizda operatsiyaga yetadigan pul bor edi-yu. Nimaga yana uyni sotdingiz? Nimaga ishlatdingiz pullarni? Ha, o'zingam uyoqda turib pul jo'nating, yetmayapti, yetmayapti deding-ku. Menga qarang, men sizga uyni soting deganim yo'q. Arzimagan pul uchun uyni sotmagandirsiz. Ha, endi undan tashqari bir ikkita beradigan joylarim bor edi. Ustimdan yozgan odamlarni chakagini o'chirishim kerak edi. Shuning uchun majbur bo'ldim sotishga. Nima shuncha qarzingiz bormidi? Hamma pul osmonga uchib ketdimi? Xo'p. Hech bo'lmasa, mashinani nimadir orttirdingizmi? Yo, mana shu to'kilib tushgan uyni orttirdingizmi faqat? Gapiring. Sabr qilib tur. Hozircha shu qoldi. Nima? Qolgani hammasi iziga tushib ketadi, sekin-sekin. Xo'p. Mashinani sotibsiz. Uyni sotibsiz. Uyimizni ichi to'la eng qimmat jihozlar edi, mebellar. Meni tillalarim bor edi. Qancha-qancha kiyimlarim bor edi. Qani hammasi? Yo, qo'shib sotib yubordingizmi? Hamma jihoz-pihoz bilan qo'shib sotib yubordim. Nima? Aytyapman-ku. Majbur bo'ldim. Ozgina sabr qil. Hammasini olib beraman yana qaytadan. Qachon? Qanaqa odamsiz? Nima qildingiz shuncha pulni? Yana nima qing'irishlaringiz bor, men bilmagan. Ey, bo'ldi, qil. Borib kiyimingni almashtirib chiq. Hali qizimizni olib kelishimiz kerak. U bechora ham senlarni sog'inib ketgan. Yig'li yurma, bo'ldi, meni ham yuragim siqilyapti. Xonamizni ko'rsatvoring. O'zi xonamiz bormi bu uyda? Yur, ko'rsataman. Zo'ru, ha? Ha. O'ynam shunga yarasha zo'r bo'ladimi deyman-da, ha? Pasta restorani borada. O'tiramizmi? Mayli. Ozgina nimadir yeb olamiz. Ha, xo'pmi? Yaxshi. Shu yerga o'tiramizmi? O'tir. O'yin nechi dedi? 12 da. Unda 2 soat bor ekan-u. Ungacha 50-50 taqmaymizmi? Kayfiyatni ko'tarib olardik, aka. Bilasiz-u, ichsam yaxshi o'ynayman-u. Menga qara, Shohroq. Hozir ichkilikni o'ylaydigan vaqt emas. Undan ko'ra bir narsaga kelishib olaylik. Xudo xolisa sen bilan. Bishkekdan
yaxshigina pul bilan chiqib ketishimiz kerak. Tushunyapsanmi? Shuning uchun aql bilan o'ynashimiz kerak. Ana unda kapchiganda o'ynaganimiz esingdami? O'shandan ancha ko'p pul topishimiz kerak. Shuning uchun endi meni eshitasan hozir. Bo'ldi. Nima qilishimiz kerak aka? Xullas, men 100 dollardan oshiq risk qilsam, yonimizdagi raqib chiqadigan bo'lsa, o'sha puldan sen 2 barobar oshirasan. Shunaq qilib, kartani ochtirmaymiz o'rtadagi. Summani katta qilamiz. Yo raqib pas qiladi, yo bor pulini tikadi. Shunda bittada katta summani uramiz. Mana shu o'yindan keyin hamma qarzlardan qutulishimiz kerak. Hamma yo'qotganlarni joy-joyiga qo'yadigan payt keldi. Ko'nglim sezyapti. Ko'nglingiz ish qilib adashmayotgan bo'lsa bo'ldi aka. Ish qilib sizga ishonib, oxirida xonavayron bo'lib qolmaymanmi? Bunaqa bo'lmaydi ukam. Men senga aytayapman. Meni nimagadir ko'nglim sezyapti. Zo'r bo'ladi. Mash safar aniq ko'taramiz. Katta summani uramiz. Tushundingmi? Faqat men aytganimni qilasan. Xo'p, xo'p. Nima deysiz shu aka? Hayot o'yinda yashar dunyoda, qiynoqlari chiqar yo'lingdan. Shaytonga sotilgan ora, ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan. Umar o'yinda yashar dunyoda, alamlari chiqar yo'lingdan. Dushmanga sotilgan ora, ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan. Zamon emas odamlar o'zgarib ketdi. Ular balki mana maqsadiga yetdi. Harom emas hammasi haromga ketdi. Imon ham insof ham unutilib ketdi. Yo'limizda shaytonlar vasvasa bu hayvonlar. Topilmadi davolar ko'payganda xatolar. O'zingga begona hayotga devona. Bo'p oldim parvona o'chgan bir afsona. Hayot o'yinda yashama dunyoda, qiynoqlari chiqar yo'lingdan. Shaytonga sotilgan ora, ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan. Umar o'yinda yashama dunyoda, alamlari chiqar yo'lingdan. Dushmanga sotilgan ora, ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan. Nafs yo'lida qurbon bo'lma, vujudingni sam pichoqda tilma. Jahannamda bir umr bo'ldi qolma. Dunyoga berilib azobda yonma. Qumor qumor qiladi xor, dunyoni aylab ko'zingga tor. Ayt o'zi ishongan kiming bor? Hayoting parchalab aylardi zor. O'zga chiqib ketadi dunyoda do'stu yoridan. To'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan. Kechib ketgan dunyodagi xato boridan. Yori jonidan so'nggi qonidan. O'zga chiqib ketadi dunyoda do'stu yoridan. To'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan. Kechib ketgan dunyodagi xato boridan. Yori jonidan so'nggi